90% bolalar o'zini onasini sevmaydi, yaxshi ko'rmaydi. Bu gaplar haqiqat. Ichib chakib vaqtini harom narsalarga sarflab, bekor o'rtoqlari bilan yana qizlarning orqasidan ittaqa yugurib, gullar, podarkalar bilan cho'qinib, tizzalab yuradi. Как будто qiz qirolicha. Ona bechora bo'lsa, umrini yarmidan ko'pini uni o'qishga, toza kiyilib, yaxshi ovqatlanishi uchun qanaqa qiyinchilik, mehnatlarga chidab, qaysidir boshliqlarning sassuv gaplariga, so'kishlariga sabr qilib yuribdi shu farzandim uchun deb. Mana shu sevgi bilan. Bu farzand bo'lsa, jannatim onam mehribonim, men sizni yaxshi ko'raman deydi-yu, ata hech qanaqa yordam bera olmaydi bu quruq gaplardan boshqa. Krasavchik. Ukammisan, akammisan, gap yo'q. Sanga, sani onaga bo'lgan sevgingga. Faqat gapda bor ekan xolasa, harakatda ko'rsatish yo'q. Ko'zingni och, miyendagi dalbanskiy ustanovkalarda o'chirib tasha, baxt puldamas degan. Bu gaplar bilan oilangni boqa olmaysan. Qachongacha ular qiynalib yurish kerak? Qachongacha onang qiynalib ishlab yurish kerak? Menimcha podpisatsiya bosib qo'yishing kerak. Hali o'rgatishim kerak bo'lgan juda ko'p narsalar bor senga. Sog' bo'lgin, salomat bo'lgin.